Dunyoda eng go'zal kim ekan ayting? Sanamlar sanami ekan kim ayting? Tonglarda ko'chalar yuzini yuvgan o'zbek ayoli go'zalmi ayting? Shabnamlar yuvsa-da go'zal yuzini, birov eshitmasa dardli so'zini, farzandchun unutsa ba'zan o'zini, sanamni farishta o'zbek ayoli, ust-boshim qaramay bolam degan u. Majnun Farhod yuragiga ishqni solgan u, ikki dunyo orasida yolg'iz qolgan u. Matonatli botir o'zbek ayoli, kechalar uxlamay bedor yor kutgan, alamlar o'tsa-da ichiga yutgan, o'zi yemasa ham farzandga tutgan, sinovlarga bardam o'zbek ayoli, surmalar yarashar sursa qoshiga, jamalaklar taqar uzun sochiga, Tomaris avlodi davomi udir, mag'rur tutar kelsa kulfat boshiga, upalar surmasa ham yanoqlar qizil, u ko'tarar yuk og'irdir zil zil, ardoqlab o'stirar farzand qiz o'g'il, u ona suyukdir o'zbek ayoli, ba'zan yiroqlarga elsa xayoli, yoriga sodiqdir nozli iboli, dunyoning eng go'zal sanamlari ham bo'lolmas birgina o'zbek ayoli.